Mana bu nimaligini bilasizmi? Qarang bunga. Ha, kalkulyator-ku. E, bu oddiy kalkulyator emas-da, bu kalkulyatorni bilganlar biladi. Rostdan bilmaysizmi uni nimaligini? Yo'q, rostdan nima bu? Yana nima ko'rsatmoqchisiz? Qarang, 4 ta 5 teraman deyman bu yoqqa. Shundoq barobarni bosaman, скрытый bo'lim ochiladi. Vau, zo'r-ku, qanaqa qilib? Hozir buni hammaga o'rgatamiz. Buning uchun nima qilish kerak? Bu videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishsin. Buni o'rtoqlar bilganlar o'zi bilishadi. Hozir men sizlarga ham o'rgatib qo'yaman. Like bosib qo'yinglar. Kalkulyator ichiga bemalol o'zinglar sirli rasmlaringlarni, kerakli ilovalarni bekitib qo'ysanglar bo'ladi. Buni 100% hech kim topa olmaydi. O'rtoqlar, bu kalkulyator ilovasi Play Marketda pulli turadi. Men sizlar uchun GamesX Uzbot botiga tekinga tashlab qo'ydim. Ko'rishingiz mumkin, o'rtoqlar, yozilishi xuddi shunaqa GamesX Uzbot deb yozasizlar. Mana shu originalga kirasizlar, 242 mingta odam kirganiga. Mana bu tagidagilar fake. Shunga kiramiz, boshlash tugmasini bosamiz. Mana shu barcha kanallarga obuna bo'lamiz. Men barchasiga obuna bo'lganman. Keyin obuna bo'lib bosingga bosasizlar. Eng tagiga tushiramiz. Keyingi qatorga o'tamiz. Keyingi qatorga o'tganimizda ko'rishingiz mumkin, sirli kalkulyator bor. Shuni ustiga bitta bosasizlar, mana shuni yuklab olasizlar. Bemalol hech qanaqa reklamalarsiz mazza qilib ishlatasizlar. Pro versiyasi. Ilovani o'rnatayotgan paytingizda, o'rtoqlar, sizlardan mana shunaqa разрешить so'raydi. Shunga разрешить berib yuborasizlar. Xo'p, keyin mana bu да ni bosasizlar-da, o'zingizlar bitta parol qo'yib yuborasizlar. To'rttalik ikki marta qaytarib qo'yasizlar. Keyin bemalol mana shu yoqqa kirib, istalgan narsalarni bekitib qo'ysanglar bo'ladi. Sizlardan boshqa hech kim ocha olmaydi. Mana, o'rtoqlar, premium versiyasi. Bu videoni, o'rtoqlar, barcha do'stlaringizga jo'natib qo'yinglar. Ular ham hoziroq bu narsani yuklab olib tekshirib, o'zligini sirli narsaligini bekitib qo'yishsa bo'ladi. Bu videoni barcha ko'rish uchun o'zingiz ham istoriyaga qo'yib yuboring. Profilimga o'tsangiz, bundan da qiziqarli videolar bor.